PUBG Mobile ofitsial turnirlari uchun 365 kunlik trenirovka 3-kun. Bugun sizlar bilan birgalikda PUBG Mobile'dagi mashinalarni test qilamiz. Ya'ni mashinalarni toqqa chiqarib ko'ramiz. Birinchi mashinamiz Buggy. Ana o'sha ko'pchilik turnir yuruklar sevadigan mashina. Березовый глоток, тишины послушать волю, по тропинке в лес густой, поболтать березкой вдоволь про него и про Buggyni ko'rib turibsizlar, osonlik bilan toqqa chiqib ketdi. Ikkinchi mashinamiz ana o'sha PUBG Mobile'da eng tez yurgan mashina, ya'ni Mirado. Bu mashinada chiqa olmaydi deb o'ylagandim, lekin bu ham osonlik bilan toqqa chiqdi. Uchinchisi ana o'sha oranjli mashina, nomi esimdan chiqib qoldi. Nomini bilganlar kommentariyada yozib ketinglar. Mirado chiqqandan keyin bu mashinadan chiqa olmasa endi uyat degandim. O'zini ishini epladi bu ham. Qolgan mashinalarni keyingi videolarimizda test qilamiz. Keyingi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying.